What's up YouTube? Welcome back. Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Yana bir bor sizlar bilan Timur Malik, Mr. Tim. Bugungi videomiz mana video arxivimdan bo'ladi. O'ylashimcha sizlarga yoqadi, chunki biz bu videoda o'rtalarimiz bilan millionga taqlid qilganmiz. Ko'ringlar, baho beringlar va albatta obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Bu meni juda ham xursand qiladi. Albatta va like bosinglar agar video yoqqan bo'lsa. Yeah.
Yaşasın. Valla lan oğlum bu.